بسم الله الرحمن الرحيم. الطالب طلبة. بو درسلرنا يخشلب مخته مستحكملب بشيخ بخته قلب برامز. كينجا شنجا اخشيجان بر لغات كيلسة طابلان كيلسة لن اقميمز الطالب قلب اقيمز. اكمل الجمل الاتية بكلمة مناسبة مما بين القوسين. خب ايت مخشلر كي منا بو سوزنو بيرديك قوسنو اكده هم اكده سوزنو بيرديك. Sen o'sha ikkita so'zdan qay biri mos keladiganini bizga tanlab ber demoqchilar. Ya'ni at-talibu talaba xafifun yengilmi vaqifunmi turuvchimi? Albatta vaqifun turibdi. As-sawbu kiyim maftuhun wasihun. Maftuhun ochiq degani, wasihun bu kir degan. As-sawbu ko'ylak. As-sawbu wasihun kirdir. Ad-diku xoros bu 3 raqami, 2 raqami, 1 raqami, 4 raqami. Addiku xoros maridun kasaldir, g'oniyun boydir. Demak, maridunni ishlatamiz. Kasal deymiz-a, xoros g'oniyun boy bo'lishi qiyin. Bo'lmaydi ham. As-samaku baliq lazizun shirindir. Ha? Halun ham shirin, faqat as-samaku go'shtli narsalarga lazizunni ishlatdik-a, shuning uchun biz as-samaku lazizun shirindir deymiz. At-tajiru tijoratchi Saqilun. Og'irdir, faqirun kambag'aldir. Demak, at-tajiru faqirun, tijoratchi kambag'aldir. Ad-daftaru daftar jadidun yangidir, baridun sovuqdir. Qaysi biri to'g'ri tushadi? Jadidun yangidir. Xo'p. Ar-ra'su bosh maftuhun ochiqdir, kabirun. Kabirun kattadir qilamiz. Xo'p, al-ajibatu mana javobini berib qo'ygan ekanlar. To'g'ri topamizmi yo'qmi bilamiz. Men lekin oldindan qarab olganim yo'q. At-talibu talaba waqifun. To'g'ri topamiz. Talaba turuvchidir. As-sawbu wasihun. Ko'ylak kirdir. Ad-diku maridun. Xoros kasaldir mana. G'oniyun bo'lmas ekan. As-samaku lazizun mana. Baliq shirindir, lazzatlidir. Bu javoblarni lekin qarab olganim yo'q. Billa qilyapmiz. At-tajiru faqirun. Tijoratchi kambag'aldir. Ad-daftaru jadidun. Daftar yangidir. Ar-ra'su kabirun. Ar-ra'su. Ar-ra qotib qolamiz. Nega? Undan keyin sukun kelyapti. Ar-ra'su. Ar-ra'su kabirun. Bosh kattadir. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan.